Yaqında shu Ray Dalio'niki bir videosi shunda bak g'ol qilib ketdi. Nurg'un odamlar ko'rib ketdi. Men necha oyning oldida ko'rgan vaqtimda 3,5 million odam ko'rib qolgan. Hozir balkim 4-5 million odam ko'rib qolgan bo'lishi mumkin. Qisqa vaqtning ichida shunday odam ko'rib ketdi. Ray Dalio o'zi bir cho'ng iqtisodchi, uning hikoyalari masalan deb bergan kitoblarni sizlarga tunishtirgan. Kichik vaqtidan boshlab 20-30 yosh vaqtidan boshlab iqtisodga kirishgan. Ham o'zi bunday chiqdan vayron bo'lib, hozir 70 necha yoshda. Dünya bo'yicha 10-20 dan oldida turgan cho'ng iqtisod shirkatini ma'quzdi. O'ziniki Bridgewater deb mustaqil kapital shirkati bor. Shuningda necha trillion mablag'ni ma'quzdi. O'ziniki eng dangliq bir qurilmasi bor. Uni All Weather portfolio deydi. U All Weather portfoliosida har qanday vaziyatda üstlanmadı. Herkesme azraq davalğısı yo'q. Mesela tuzsizlik bilan üstlanmadı. Balkim o'ziniki o'sishi o'yinchilar yuqori bo'lmasligi mumkin. Lekin buniki eng esil yeri nada degan chog'da bu qurilmaninki azraqmi xatiri yo'q. Faqatlam üstlanmadı. Bayli urush bo'lamdi, virus bo'lamdi har qanday vaqtda. Shundaq bir odam u shu o'ziniki necha kitoblarini bir uqumni bildirib kelgan insonlarga iqtisod to'g'riliq. U bo'lsa Super Debt Cycle. Uyg'urcha zo'r qarz aylanmasi deb tarjima qildik. Bu zo'r qarz aylanmasi qanday degan chog'da u burunqi imperiyalarniki shu iqtisod kuchi bilan dunyoni so'rishi, bir imperiya bilan yana bir imperiyaga ko'chishniki shu oraliqdagi vaqt qanday boshlangan, aylangan qanday cho'kkan. Mushlarni tunishtirgan. Bunida o'tirliqda shundaq yaxshi taraqqiy qilib, ananiki bir yay bo'lganchada shunday jiq qarzdor bo'lib ketdi. Ananiki asosda cho'kdi deb shuni bir aylanma deb ko'rsatgan. Unida boshlanishda Yevropaniki davlatlari Fransiya 100 yil, ananiki Gollandiya 100 yil atrofida, ananiki Angliya, undan keyinda Amerika. Amerika hozir mushtaq dunyoniki iqtisodini so'rayotganligiga 150 yillar atrofida bo'lib qoldi. Nurg'un odamlar balki endi Amerika asosan cho'kib, boshqa bir davlat chiqishi mumkin deb qaramoqda. Endi Ray Dalio'niki bu videosida nimani ko'rsatmoqchi? Shu Xitoyni balkim keyingi shu aylanmaniki cho'ng iqtisodni boshqargan davlat bo'lishi mumkin deb ko'rsatib, ashta bir uqumni bildirib ishlangan bir videoga o'zingizlar ko'rib baqsanglar bo'ldi. Qanday ko'tarilib, qanday cho'kkanliklarini hammasini ba'zan narsalar bilan o'lchagan. Uning ichida masalan ma'rif, bu iqtisodniki asosda kuchli bo'lishi, ishlab chiqarishniki kuchli bo'lishi, savdolarniki ham jiq ham kuchli bo'lishlari degandek mushtan necha xil narsalar bilan o'lchagan. Lekin men bu videoni ko'rib, men qat'iy qo'shilmadim. Ray Dalio'niki kitoblarini o'qisanglar, odamni tushunib qolsanglar, o'zi shu salpal Xitoyparast, Xitoylarga salpal amroq bo'lib, Wang Qishan bilan shunday yaqin 10-20 yildan oldindan shunday yaqin keldik. Ham nurg'un shu Xitoyniki amaldorlarniki mablag'larini ma'quz berdi. Mablag' sap berdi. İşte bexatar qilib. Men Ray Dalio'ni salpal Xitoyparast deyman. O'zinikimi ba'zan ishlatgan maqol tamsillarimi shu Xitoyniki maqol tamsillarini ilib ishlatadi kitoblarda. Ham Deng Xiaopingni shunday yaxshi ko'rgan. Xitoyniki cho'ng amaldorlari bilan jiq aralashgan, yuqori darajadagi saviyadagi odamlar bilan, lekin tuvan qatlamdagi odamlar bilan aralashmoqma. Ularniki ideyalarini o'qimaydi, ularniki qanday chirikligini o'qimaydi, amaldorlarining qanday chirikligini o'qimaydi. Bu o'lchamlarning ichida bir necha o'lcham kam. Ham o'zim shu video debdi, lekin bularni o'lchamning ichiga kirgizmabdi. Birinchisi bo'lsa ijodiyat. Menimcha Xitoylarda ijodiyat yo'q. Faqatlam boshqalardan ko'chirib, o'g'irlab deydigan mushta narsalar bor. Yangi ijodiyatlar, dunyoni qoyil qila oladigan, o'zgartira oladigan ijodiyatlar yo'q. Ikkinchisi bo'lsa sifat. Shu mahsulotlarningki hech qaysiniki sifati yo'q. Bu sifatini agar chiqarsa, u chaqda cho'qim butun shirkatlarningki hamma yerlarini qaytadan o'ngish kerak. Sifatlarini, ularning istrohxonaliklarni, bexatarliklarni ishlatgan moddalari har qanday mahsulotlarning hammasiniki sifati shundoq yaxshi bo'lishi kerak. Buni davlat o'zi talab qo'yish kerak. Andan keyin bu sifatlar bir yerga borgan vaqtida o'ziniki mahsulotining tanarqisi necha 10 hassa o'sakdi. O chaqda bu ishlab chiqarish davlatiniki mahsulotlariniki bahasi eshikdi. Demak, o'ziniki alayliklari qolmaydi. O chaqda balkim ishchi xizmatchilarniki maoshlari necha hassa o'sab ketishi mumkin. O mahsulotlarning bahasi texnik o'sadi degan gap. Shunga o'ziniki alayligi, dunyoniki korxonasi degan shu alayligi qolmaydi. Anaki yana birisi bo'lsa, bilimdor odamlarni o'ziga jalb qilolmaydi hozir. Chunki o'ziniki innovativ shunday chiqib ketdi, shu nachining ichidan nachiqdan zarbiya. Bunida o'ziniki shu savdolarimiz yaxshi bo'lmaydi. Men deb kelgan innovat ba'zan nihoyat muhim. Masalan, siyosat ya bo'lmasa savdo
Müştə nəsələr üçün nurgun müş bilimdar adamlar bəlkə Xitayğa barmaslıq mümkün. Onun da özünki adamlarını texim bilimdar qısıçı. Onun da yəni bir məsələ var. O bolsunmu özünki mediaları uçuq emas. Sırtığı uçuq emas. Nurgun adamlarınki qalsı etik. Nurgun nəsələrini köməydi, nurgun nəsələrini öyrənməydi. YouTube'lara çıxıb başqa nəsələrini, başqalarınki ideallarını öyrənib, ular bilan paranlaşıb degəndək. Şuna özünki mediası etik bolğanlığı üçün özünki adamlarının ideyası içilməy, bilimi texim aşmaydı, təfəkkürü yetməydi. Şuna yanıla şu icadiyyət tərəfdən yana qıyıldı. Ən axırıqsı olsa özünki rejimi Red Allion videosu degan imperiyalar aylanğan vaqtida hammasiniki bir alaylıqdı bolğan. O bolsunmu şu rejimi texim ilğari, texim dunyaniki ən innovative rejim deydi. Texim yeni müştaq rejimlar payda bolğan. Texim yeni rejim bolmasımı aldınqı rejimdən texim erkinrək freedom tərəfdən texim yaxşıraq ilğaraq bolğan. Məsələn, Angliyadan Amerikaga köçkən vaqtidami texim yaxşıraq rejim bolğan. Şu tərəfdən menimcə Xitay hərgizmi ötənməydi. Kommunistniki ideyası bilan hərgizmi dünyaniki ən yuqori yeriga chiqolmaydi. Shuni deb qo'ydim. Red Allion'niki bu Super Dead Cycle deganimi xato emas. Meniki qo'shilmaydiganim keyingisi Xitoy bo'lishi mumkin deganiga qat'iy qo'shilmayman. Super Dead Cycle'ni tushunib qo'yinglar. Iqtisod uchun menimcha aytib muhim. Bo'libmi qarzlar davamlıq işib ketgan vaqtida. Məsələn, hazırqıdək Amerika toxtumay pul besib atqan, məsələn, aldınqı 2 yılın içindən 20% dollarını besib çıxırıb oldu. Həm hazır Amerikanınki qarzi 30 trilyonga yetdi. Yəni uzunğa barmaylan bəlkə 100 trilyonga yetishi mümkün. Həm nurgun şu qarzi bilan bir nərsəni setib olğan sahiblarni applarni chiqarib atdı. Məsələn, Affirm degəndək, Afterpay degəndək, shulardan izin passan oldu. Das bilgan misyachi paranshayli, tilaksan ko'chayli. Allohga emanet.